Встречаем ферганский рю. Qanasan, tayyormisan? Nafasingni ol, mana ro'parada yiqitadigan sani qafasimda kutaman bake. Qilasanmi to'poloni, yengib o'taman, ishonasan qala ko'p bo'lgan take. Sarosima parosima qilmaganga maroziman, lekin sani bugun yiqitish bu marosimi. Ko'cha ko'chadagilarni qafasga solib edi Hasan Husan zarba. To'solmaysan, xalaqit berolmaysan, zarbamdan turolmaysan. Charchab beraman, zarbalaring orasidan o'taman, hali beri g'alabani sanamasan. Pulemyot udarim yanchib o'tib keta turib aytaman, mana turishini bil. Sani sindirdim. Balki keldi vaqtlar, do'stlarni bosib o'tib qatlab, barcha kuchni sarflab, erishamiz, bizda bordir maqsad. Bu Farg'ona, bu Kirguli, ko'chani o'rganib zo'rini yorgan, просто emas, rostdan o'rnini olgan. Raqibdan so'ra nimalardir noligan. Ko'ramiz chidolasanmi ko'chani shamoliga. Ko'rsada dard bo'lmasada hamdard, но ради принципа kuchida qolish shart. Понтоваться qilish bizga to'g'ri emas. Честь uchun kurash bu noto'g'ri emas. Tez janubi shimoli eshitsin tanib, kach berganda hit eshitsin tanib. Hech kimga повод ini bermas bilgani. Amir Temurni qayta tirilgani, bilgani chilgan, bilmagani singan. O'zligini sinamoqchi bo'lganlari tingan. Yelkama yelka doim turilgan. Bu imperiya bir yillab qurilgan. Qanasan, tayyormisan? Nafasingni ol, mana ro'parada yiqitadigan sani qafasimda kutaman bake. Qilasanmi to'poloni, yengib o'taman, ishonasan qala ko'p bo'lgan take. Sarosima parosima qilmaganga maroziman, lekin sani bugun yiqitish bu marosimi. Ko'cha ko'chadagilarni qafasga solib edi Hasan Husan zarba. Balki keldi vaqtlar, do'stlarni bosib o'tib qatlab, barcha kuchni sarflab, erishamiz, bizda bordir maqsad. Mana bordir hal qiluvchi zarba, zarbamdan qilganda tavba. Keyingisi kim, raqibga navbat, buni dedi hal qiluvchi zarba. Tuni kuni, kuni tun zo'riqtiradi bu zal. Nechta мешок uzgan sani точно buzar. Rejani tuz, baribir ham bu zafar sani. Kelmagan bu omadingdan umidingni uzaman. Soyam bilan jang, soyam ahvoli tang. Моргать qilmaydi ko'z, raqib solsa chang. Kech qolding bo'lishga tengimga. Xush kelibsan mana ringimga.